Ağlasın bana kış kış tu boşlar. Hesel aydı bu kep çatma bekerçi adam bu sa yukalan akka. Hat. Maaşı bulan trendke çıkarak maaşı bulanı bana. Horazm Qoraqalpoqqa yoki Xorazmga Qoraqalpoqqa ketyapti bu aparatimiz. Ha video aptırtayım özüm çıkaramam. Her daim bir de özüm çıkarsın göre. Afiyet remont. Xudo xolasa ishlarimiz chiqdi. Biz har safar qo'li tayyorlayapmiz, sal suyuqroq qilib. Mana xudo xolasa zo'r ishlarimiz mana. Kim qayerda Lyubov stanoy bilan solishtirib olaveradi. Agar mishalkada tayyorlansa, suvini normasida qilinsa, bundan ham go'zal chiqadi. Qish stanoyni chiqarish ham oson bo'ladi. Olib qo'yinglar mana bu. Portinglar. 19 gol 9 4 ta teshiklik. Endi bizni chiqarib turgan shebenimiz ham mana bu ozgina qopchida musor bo'lib ketdi, shundan chiqardik endi. Lekin g'ishimiz o'ta chiroyli chiqadi. Mana. Qo'lga hushyor bo'linglar, aravaga qo'yinglar. Mana g'ish mana. Shunchalik bo'ladi, bundan zo'r bo'lmaydi xudo xolasa. Kimga mana shunaqa stanoklar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar, qo'ldan kelgancha yasab jo'natib beramiz. O'zbekiston bo'ylab, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston kimga qanaqasi kerak bo'lsa bemalol. Hammani ishlariga rivoj, kanalga obuna olib qo'yishni unutmanglar. Videoga bittadan laykchani bosib ko'rasizlar emasda. Mana shu stanok. Ko'rganda ko'rishguncha mana bular.